Zafardan qaytib ketyapti ekan, kelaveringlar deb. Qaytib yig'ilgan payt. Yig'ilgan payt, ha? Olyapman. Bugun oshimiz ko'p bo'ldi, osh. Har kun shunday osh. Stroykani oshi shunday. Baq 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 to'xta. Yo'qlar, заказ qilinglar, yozinglar deb. Yetkazib berish o'zimdan joylashtiraman deb. Yetkazib berish bor. Ha. Zig'ir o'ynabdi. Zig'ir yo'q, zig'ir yo'q. Javob qilinglar. Mana deb. O'zim повар mana. Shu mana go'shtlarni qaynatib turishadi. Mana bular osh. Xona. Bir kontent qilaman. Ko'ydi yog'ami? Mana bu ovqatimiz nima? Mana bu. Jiz. Jiz. Kovlab qo'yinglar. Ha. Meni qo'layman. Jiz. Ag'an. Jizimizmi? Jizimiz bu. Mol go'shti, jiz, mol go'shti. Shonkadek pishganimiz, ha, ezilib pishgan ha. Mol go'shti. Ana. Dastavka stroykalarga jo'natamiz mana. Bu stroykalarniki. Mana Oshdan aka, osh, osh. shu. Tol Bo'lmasa beshtani shaharda olmaysan. Katta qozonimizga osh bo'lgan. Nimani? Sharashli yo'q. Mana bizning bachalar mana buni esa men povurlarim buni esa. Beshta manti chiqmay qo'ysa. Yo'q, buni man bor man. Bir manti bormi? Yo'q, siz o'sha beshta manti chiqmay qo'ysa, kesim beshta manti qo'ygan. Qancha? Man bizniki yemasdan. Qimilan, qimilan hada hada qilingan bachalar kech bo'ldi. Yemasdan. Kech qilmanglar ey. O'zi beradi. O'sha kungi jasurati yig'laydi. Nima bermading? Nega bermaysan? Stroykani mana bu shashliklari. O'ntasi. Mana shuni solingan bir ko'ra shuni. Lo'lamiz bundan. Qanaqa solamiz lan? Qancha qancha solamiz? Tagida kartoshkasi bor. Tagi kartoshka 3 ta shashlik. Bir odam yesa tuyadi. Noni bor, o'zining отдельный zakускasi bor Yesam tag'in. ortadi. Mana bu Rauf yesa ortadi lekin Raufga ortadi. Men o'zim qornim kichkina-ku. Mana. Hamma ishlayapti, hamma ishlayapti. Video. Ishla, ish, ish, ishlagan telefon ha. Adag'on kech berdi. Stroykaga jo'nataylik. Yo'q, yo'q, video qilib. Xoli video qilib. Mana shunday. Hada oshni tartingdan oshni. Bu sig'may qolgan bilan kirib ketsa qo'yaman senga. Yana ham sig'may qolsa. Ha? Yana ham sig'may qolsa. Ular kistaga sig'may qolsa, Ha. qayerga yetmay qolyapti. Shashlik yana pishyapti yerga. Pishmayapti boshqa. Oshimiz populyarni osh bizlarga, populyarni. Populyarni mana bunaqa bitta bitta kavur osh. Go'sht отдельно, zig'ir yo'qqa. Mana shu bachalar hammasi povur, Qashqadaryoni povur bachalari. Ortami? Nomer 1 povur bachalar. Agar men hozir 20 ta oldim-da. 25 ta olganman. Qarshi 20 ta. Oddiy 20 ta. Jasur juda. Qomshirovimizdan ham stroykaga ketadi. Ha, bitta ishlab jasur juda solib, любой ishlab sovib qolmasin. Sergim qo'yam, pastlar. Ha, Yasir akaga 9 ta olman. Akarashga. Ha, bitta video yo'q qisib qoldi, ham bor. Ulug'bek bir gap qil, Ulug'bek. Nima gap? Kelinglar mana zakazdaga. Zakaz qilaversalar bo'laradi, ha? Qaysi stroyka ko'rsa zakaz qiladi. Nomer telefon qaysi edi? Nomer telefon o'zi telefon beraver. Nomer telefon. Ayting nomer telefonni. Nomer telefon 25 783 03 11. Ana. Telefon qilasizlar akalar. Mana shu ina shu oshdan olib borib beraveramizlar, ina osh. Zig'ir yo'q. 03 11 ga. Ina shu oshdan olib borib beramiz. Osh desang aytsa osh. Sho'rvamiz ham bor. Bular ertalablik faqat dastavkasi bilan. Стройка larga доставка. Доставщик lar bor, ular ko'rsatadi. Bor, mana bu bachchani доставщик, mana ikkita bachcha o'qtak olib borib beradi, o'qtak. O'qtak olib borib beradi. Moshin bilan uyga. Moshin bilan olib borib beradi. Bor, moshinlar. To 100 ta, 200 tagacha заказ qilaverasizlar. Oshimiz yetadi. Telefon qilaverasiz 8925 783 03 11. Telefon qilasizlar, заказ qilsang olib borib beramiz. Mana shu oshdan. Doni solib. Zig'ir yoqqan, shunday mazali oshki. Minutda berib yuboradi.